لك حافظ القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الأستاذ لبنان تجديد درس مزد دوامية كزامز بيجون سيد لبنان آخرين أحكام النون الساكنة والتنوين آخرين قاعدة إخفاء حق دتنش بس بتكن درس لرمز ده أحكام النون الساكنة والتنوين ده إظهار إدغام إقلاب لبنان tamomiyda tanishib o'tdik bilib o'tdik bugun inshaalloh sizlar bilan ihfo haqida tanishib o'tamiz ihfo degani nima degani ihfo degani o'zi yashirishlik degani lug'atda asatr degan yashirishlik degan istilohiy ya'ni tajvid ulamolarda nima degan degani demak nima degani ekan bi harf harfni nutq qilishlik qanaqa ko'rinishda baynal ilhor va idg'om izhor bilan idg'omni sifatidagi ikkalasini o'rtasidagi sifatga ko'ra nutq qilishlik na bir tomondan qaraganda izhor bo'lib qolmaslik kerak na bir qaraganda idg'om bo'lib qolmaslik kerak shu ikkalasini o'rtasida nutq qilish kerak harfni tashdid tashdid bo'lmaslik agar tashdid bo'lsa nima bo'lib qoladi id'g'om bo'lib qoladi tashdiddan xoli bo'lish kerakhrfil avval avvalgi harfda g'unnani qolishligi bilan nima qilish kerak nutq qilish kerak demak biz misollarda ko'rib misollarda aytganimizda buni yana ham sharhlaymiz buni men doskaga yozmadim chunki bu darslarimiz boshlang'ich aka uka opa singillarimizga xos bo'lganligi uchun unchalik chuqur kirmaslikni lozim topdik o'zimizga bir yengil tarzda tushuntirishlikdi maqsadga muvofiq deb ko'rdik shuning uchun sizlarga iqfo harflari bilan tanishaman demak ixfoni biz lug'atda nima degani istilohda nima degani qisqacha tushunib o'tdik ixfo harflari qaysilar qaranglar biz ilhorni o'tdik a nechta harf ekan ilhor hariflari oltita harf hamza ha ayn ha g'oyinho ha, oltita harf ilhor harflari ya'ni sukunlikni yoki tanvin sukunlikun yoki tanvin ushbu oltita harfga yo'l qilib kelgan paytda nunni aniq qilib o'qiymiz an nunni mahrajini aniq qilib o'qiymiz an masalan man mana bular misollarni hammasini o'tdik ikkinchisi idg'om idg'om nima ekan idg'om degani kirgizishlik ekan idg'om kirgizishlik ular qaysi harflar oltita yarmulun jumlasia joylashgan demak oltita oltiga olti o'n ikki iqlob harfini o'rgandik u bitta ba harfi demak o'n uchtasi o'tdi o'n uchtasi o'tdi oxiri nima qoldi undan boshqa nechta harf qoldi yigirma sakkizta harfimizdan o'n beshtasi qoldi demak o'n beshta harfga e'tibor berasiz sukunlik nun va tanvin shu o'n beshta harfga yo'liqib kelgan paytida nunimiz yoki tanvinimiz shu o'n beshta harfni ichiga yashiriladi shu yashirilayotganda na ilhor bo'lib qolishi kerak na idg'om bo'lib qolishi kerak buni misollarda bilib o'tamiz <gayur> sengiz, uh, ta harfna, uh, agar xohlasangiz bu o'n beshta harfni agar xohlasangiz ushbu baytda bu chop har bu baytni har, har har bir kalimasini avvalgi so'zida ya'ni qizil men qalam bilan yozganman qizil qalam bilan yozganman har bir kalimani boshidagi harfda chop etilgan bu qo'yilib chiqqan yozilib chiqqan mana shu harflar ya'ni sifda sot buni avval o'qiymizman sif za fana sif za fana bu yerda mana qizil bilan yozgan harflar sifda sot za da zal fada fa harfi kamda ka harfi jada da jim harfi shada shinda nima shahsunda uh, shim harf qodda qo harfi samada sa harfi dumda da harf Dum da, toyyibanda to harf zidda za zay va fida fa harfi tada tuqoda ta harfi dota vo dot harf volimada do vo harf shu harf. harflar har bir kalimani avvalgi nimasiga qo'yib chiqilgan avvalgi harfiga qo'yib chiqilgan shayx jam zuriy rahimlo buni nazm shaklida keltirganlar xuddi shu harflarga sukunlik nunimiz yoki tanvinimiz shu harflarga yo'l qilib kelgan paytida nima bo'lar ekan nun shuni ichiga yashiriladi yana yani bitta narsa agar yo'g'on harflar bo'lsa yo'g'on yashirinadi ingichka harflar bo'lsa ingichka yashirinadi bularni misolda o'tamiz bu nimani yodlab olsangiz o'zizga yaxshi agar yodlamagan bo'lsangiz zukunlik nundan keyingi harfni qarang zukunlik nundan keyingi harf ivhor harfi bo'lmasa idg'om harfi bo'lmasa ba harfi bo'lmasa demak u ihfo harf deyiladi bu osoni shu yodlab olaman desangiz o'ziz uchun yaxshi bu ham bitta katta ilm bo'lib qoladi e, masalan sotga misol qarang sotga misol ya'ni sukunlik nun sotga yo'l qilib kelgan payt vaqtida qanday kiriladi man suro desam man suro desam ilghor bo'lib qoladi sot harfimiz izhor harflardanmi yo'q izhor harflardan emas idg'om harflaridanmi yarim ulundan yo'q unday ham emas bami ba ham emas demak bu ixfo harflardan demak nunni men sotni ichiga yashiraman nunni sotni ichiga yashiraman qanday qarang sotni mahrajga olib boraman masuro lekin ma sotni mahrajga to'liq tilimni tegizib olmayman balki ozgina ochiq bo'ladi og'izdan ozgina az sovut kelib turadi va yo'g'on tarzda ya'ni ichki kelayotgan sovut tepangi tanglakga urib yo'g'onlashadi chunki taču… bu yo'g'on harf so'kinluktun yo'g'on harfga ihfo qilinganda yo'g'on ingichka harfga ihfo qilinganda ingichka bo'ladi xuddi alifdek masalan alif alif masalan ingichka harfga kelsa ma masalan ma In, ma ingichka harf ma bilan yo'l qilib kelsa ma deymiz agar qof bilan bo'lsa qo deymiz sot bilan bo'lsa so deymiz demak alif o'zi ingichka harf bilan a o bo'lib ketgani singari nun ham yo'g'on harflar ishga kirayotganda yo'g'on tovush chiqadi yo'g'on tovush chiqadi qarang ma suro agar man suro desam ilhor bo'lib qoladi agar masura desam idg'om bo'lib qoladi nunni sotishga kirgizib yuborgan bo'ladi u ikkalasi ham noto'g'ri balki nunni madeydi avvalgi harfda awal. ya'ni nun avvalgi harfda g'unnani no qolishligi bilan ya'ni nunni o'zi yo'q bo'ladiyu lekin g'unnasi bor masuro man mana sotni oldiga olvoraman keyin g'ulna qilib bo'lganimdan keyin sotni mahrajiga tilimni tegizaman masurro ikkita harfga misol biri hiy sor sor biri hiy sor sor ana birihiyn sor sor desam unda idhor bo'lib qoladi birihiy sor sor desam idg'om bo'lib qoladi ham idg'om emas na ixoms bir tomondan nunni idg'omi qolganligiga qarasak izhorga ham o'xshab ketadi va masuro keyin birdan ihfo qilib turib sotga ulashib ketgandan keyin idg'omga ham bir o'xshab ketadi shuning uchun ham baynal izhor idg'om hamdei zalga misol qarang tun qarang tun mana nunni qarang nunni nima qilyapman zani mahrajga olib boryapman tun g'unna chiqyapti imhayshumimdan ya'ni dimog'imdan bu tugagandan keyin zaga tilimni bosyapman tun deb tun deb bosyapman vaga ko'rdilarna tun virhum tanvinga misol azizun zun aziz zun zun tiqom mana zaga olib kiryapman lekin zani nimasi kelyapti shamoli esiyapti lekin za zalni mahrajiga tilimni bosib olganim yo'q tilimni bosganim yo'q undan oldin ozgina ovoz chiqib turadi ozgina ovoz chiqib turadi tilimni <tölyen> bosib olsam mana azizun desam tilimni bossam u tovush yo'q bo'lib ketadi azizun yo'q azizunzun tiqon Thun... juda yam -e oldiga boradiyu lekin tegmaydi juda judayam oldiga boradiyu tegmaydi faga misol faga misol mana val un fa bu ham xuddi shunday val un a qarab turibsiz mana sotga kirayotganda boshqacha bir kayfiyatda kiryapti nun zalga kirayotganda boshqacha bir kayfiyatda faga kirayotganda boshqacha kayfiyatda ya'ni har birida so'kunlik nun shu harfni chiqadigan joyiga borib yashirinadi chiqadigan joyiga borib yashirinadi o'zi nunimizda mahraji uch til uchi uchitlaga tegadi aslida lekin ixfo bo'layotganda shu harfni mahrajini oldiga borib turib shu yerga yashiradi yashirinadi val unsa fa val un fa misol ma a ma an kafga misol ma mana keyingisi kaf ekan -ke to'rtinchisi minkum qaranglar minkumda kaf harfi aqsonlisan ya'ni aqsollisan tilim, oxiri tilimizdan chiqadi tilimizda oxiridan chiqadi nunni mahraji qayerda nundi mahraji ya'ni ya'ni tilimizni uch tilimizni uchidan chiqadi demak u kelishmaydi shuning uchun ham bu yerdagi oh, oh, ya'ni aqson lisanimiz tepangi go'sht tanglayimizga yopishadi o'ta yam mahkam yopishmasa ham shunga tegib og'zimizdan tovush chiqmaydi murimizdan chiqadi xolos mingkum qarang e'tibor siz ham aytib ko'ringda ming og'izdan tovush yo'q murinda bor mingku keyin g'unna tugagandan keyin kadi mahrajiga tilim nima qilaman kadi mahrajiga olib boraman tilimni mingkum ming yopiladi men desam minkum desam uzoq yo'q yaqinlashtiraman tegib turadi ovoz og'izda yopiladi mingkum qof ham xuddi shunday mi qobil mi qobil tilimizni oxiri yopishadi og'oz og'izda tovush chiqish to'xtaydi murindan chiqadi faqat miqobil msa minkum kiroman katibin kiroman katibin jga misol j ga misol mana jim jim harfimiz lisan tilimizni o'rtasidan chiqadi shim va ya va jim bir biriga mahraji yaqin shuning uchun nunni jdi tagiga olib boramiz an ja a ma an yega ham o'xshab ketadi j shu tagiga olib boramiz an ja olib borib turib keyin u g'unna tugagandan keyin birdan jaga yopishtiramiz jaga tegizamiz

shay in shahidd shay in shahidi olib boring e, demak mana bugun e, bir ikki uch to'rt besh oltita harflarni o'rgandik inshaolloh kelasi darsda xudo xohlasa qolganlarini ham misollar bilan e, sizlarga o'qib ko'rsatishlikni o'zimizga inshaalloh maqsad qilib qo'yamiz keyingi darslarda bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi agar kim xohlovchilar bo'lsa mana shu yerda ma'nosini aytib beraman sif za fana degani bu bu baytda o'z bu baytda bir ma'no o'ziga jamlangan bir ma'no o'ziga jamlangan ya'ni shayx jamzuriy bizni bir vasiyat tarzda ham tajvid ham ilm bo'lsin ham vasiyat bo'lsin tarzda bizga buni ilmni qoldirganlar shunga yarasha yengilgina tarjimasini aytib o'taman sizlarga mana sif fana shaxsun qodisama maqtovga sazovor kishini maqtagin maqtovga sazovor odammi bir odam uni maqta sif uni baxillik qilib yoki unga hasad qilma uni maqta sif maqtamaqtaga haqlimi haqiqatdan yaxshi o'qiyapti yoki ilmi yaxshi yoki bir judayam bir yaxshi odammi maqtagin uni uni baxtillik qilma sifa fana kamjada shaxsun kamjada shaxsun qancha qancha shaxslar borki ular saxovat qilishgan ya'ni saxovat parvanda saxovat qilib molu dunyolarini din uchun sarflab turib yuksaklarga yetishgan qodisama degan yuksaklarga yetishdi siz ham yetishmoqchi bo'lsangiz bu dinga o'z hissangizni qo'shing xoh ilmingiz bilan xoh molingiz bilan har qanday holatda siz o'z hissangizni qo'shing inshaalloh ollohni huzurida ulug' martabalarga yetishasiz dum toyiban sen kun toiba har doim yaxshi bo'lgin o'zizni do'stlaringizni ichida bo'lsin qayerda bo'lsa oilangizda bo'lasizmi qayerda bo'lsa ham yaxshi bo'ling dum dumto ya'ni taqvoda ziyoda bo'ling do da, dolima zolimni tark qiling zolimni tark qiling eng muhim narsa shu zolim odamni orqasida turib bo'lmaydi zolim bilan sherik ham bo'lmaydi bir odam zolim unga endi kirishib uni bir hamtovog'iga aylanib uni u yog'idan o'tib bu yog'idan o'tishlik ayniqsa talaba ilmlarga ollohni yo'lida yurganlarga umuman yarashmaydi bu narsa shuning uchun do shayx bizga nima deyapti de, zolimni tark qil umuman u bilan ham o'tirma unga yordam ham berma degan bugungi darsimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi sog' bo'ling salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh